Erka to'y ekan akalarim. Xullas, like bosib yaqinlik ulashib qo'yamiz. Farg'ona avvaldamiz. Hammaga assalomu alaykum. Xayrli kun akalar. Yana bitta danchakka smesh arg'in ekan jonivor. Xo'p, aytishlar bo'yicha 5 yashar bo'ladi inshaalloh, bahorga chiqib deyishdi. Yil hisobida endi 5 yashar hisob sotiladi akalar. Chiroyli qilozi boricha Azamat beni o'zidan ma'lumotni olamiz, qanday ot barini bilamiz. Sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Xato kamchilikni yutib, polvon hushyor qiling. Bir tomon qaytarib qo'yingchi. Erkatoy ekan jonivor. Ammo jilovlari, ot harakatligi, choqqonligi yaxshi ekan. Like bosib qo'yasizlar akalar. Azamat, tinchmisiz ukam? Rahmat aka. Charchamayapsizmi? To'xtat alaykum. birinchi. O'rnidan chumchaga turmas ekan jonivor. Tak. Ko'z tegmasin, Peki. mashalloh. Xo'p, bahor chiqib 5, xudo xolasa 21 qulini. Aha, 21 da qulini. Ko'z tegmasin. Nechi bor balandligi jigar? Balandligi 1.63 shunaqa, 1.60 plyusga olish o'rsin. 60 ustiga. Ha, 1.60 usti. Mana akalarim, tuyoqlarni yaqin ko'rsatib qo'ying. Mana tuyoqlar. Tuyoqlarning qalinligi yaxshi ekan akalarim. Tik tuyoq ekan. Tik tuyoq. Tomonga sekin bosaveringchida. Bu arg'in manimcha akalarim. Xonada endi danchaga ham bo'lishi mumkin. Ammo sovurlari yaxshi ekan. O'spirin ekan endi hisobda. Yaxshilab tarbiya qilish kerak ekan akalar. Bu tomonga yurg'izing, jigar, bu tomonga. Bir takuloqlarga haydaldimi jigar? Mana o'zimizni uloqlarga solingan. Aha. 100 ta, 150 ta otni ichida. Yaxshimi? Yaxshi. Borishi, kirishi, Borishi, chiqishi, kirishi zo'r. Yugurishi manimcha tez, ha? Yugurish tez. O'sha Tez. bilinib turibdi-da jonivor. Boquvlar yaxshimi? Boquvlar yaxshi. Odamga qanday yaqinligi? Yuvosh odamga. Yuvoshmi? Yuvosh, ancha yuvosh. Bir moshinan hurkish, qashib tozalagani bir muammo qiynashi yo'qmi? Yo'q, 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 unaqa muammolar yo'q, yaxshi. Ko'z tegmasin. Mana akalarim. Nomi nima bo'ldi jonivorni? Jiron. Jayron. Jiron. O'ziga moslabsizlar-da. Ha, jiron. Jinday zardalik haligi asabi o'zi qot ekan akalarim. Ko'z tegmasin. Odam tanlamaydimi jigar? Odam tanlamaydi. Hali yosh bolachalarni qiynab, Yo'q, yo'q. unaqasi yo'qmi? Yo'q, unaqa odat yo'q. Tayyormi? Sovudi, chop yurilibdi. Ha, chopib yurilibdi o'zimizni uloqlarga. Ko'z tegmasin. Qani? Ha, polvon. Ha, dadilsiz. Qani, qani, ha. Jonivor. Bosing, bosing. Ey, jonivorsan. Bir chop ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi aka. Qani bir uzunasiga qo'yingchi. Narxini. Voy jonivor. Oho. Yugurishi o'zi bilinib turuvdi akalar. Yugurishga yaxshi ekan jonivor. Qani bunaqasiga uzunasiga. Qo'ying jonivorni, qo'ying. Torting. Torting. To'xtovi ham yaxshi ekan akalar. Xullas bo'ladi. Narxini bilamiz. Tak. Mehnat qilib, tarbiya qilib, azardalik ekan. Uloqqa yaxshilab o'rgatib olsa manimcha bo'ladi. Jinday asabiy ot ekan. Tak. Bu qizib qolsa to'polonchi ekanda jonivor, ha? Ha, qizib qolsa g'ayrat qo'zib ketadi. Ko'z tegmasin. Yig'inga ham shunday boradi-da aka. Ha, yaxshimi borishlari? Zo'r boradi. Ko'z tegmasin. Jigar, narxi qanaqa bo'ladi buni endi? Ha, joning sog' Tak, bo'lsin. tak. Narxini endi shu o'zimizni xalqimiz bop, elimiz bop qilib, Bir go'zal qilib. go'zal qilib qo'yamiz. 4,5 ming dollar qo'yamiz. 4500 dollar. Kami bor. Kami bor, xudo xolasa. Ha, bor aka. Aloqaga chiqishaversin, ot ustida kelib ko'rishsin, ha, jigar. Ha, Bir ha. yengilroq uloqlarga solib ko'rsa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ha? Bo'laveradi. Chiqsin tekshirishga. Uloqlarga solib ko'rsa ham bo'laveradi. Mana akalarim. Xullas, narx kelishiladi akalar. Kuchi yetgan joyiga olib borib solib ko'raverasizlar, xudo xolasa. Bu tomonga qaytaringda. Agar задний qilib orqaga qaytsa sizga tami jigar, Manga tam. yemasa, ichmasa, Yemasa, nuqsoni ichmasa bo'lsa. qaytarib olinaveradi. Bo'laveradi. Akalar, bosaveramiz. Xullas 4500 dollar. Xo'p, yoshi 5 yashar, balandligi 1.60 plus deylik. 1.60 kam olaveringlar. Plusini qo'ying, olib qolamiz. Yetishtilar yaxshi ekan, xullas oyoq qo'li but ekan akalarim. Ot forma bichimi yaxshi. Yuragi to'q ekan. Jonivor. Shu o'zidan atroflardagi 100 ta 150 ta otlar ichida chopib yurganmiz yengil uloq deyishdi. Endi bor shu ekan akalarim. Narx albatta kelishiladi. Azamatning nomeri ekranda bor. Farg'ona avval. Aloqaga chiqaveramiz, yaxshilik ulashib qo'yamiz. Akalarim, like esdan chiqmasin, bosib qo'yaveramiz. Shu otga xushqatib go'zal qilib bittadan like bosib qo'yaveramiz. Azamat, savdoga baraka jigar. Alloh xayrli qilsin, barakasini bersin. Bosaveramiz akalar. Tak.